taksiga o'tirganingizda bilasizmi, taksistlarning odati bor. Qanaqa desam sizga? Atrof muhitdagi boshqa odamlar haqida fikrlarini sizga qiziq deb o'ylaydi. O'tirishim bilan boshlaydi. Lekin akkuratni biznesda ketyapmiz, akkuratni o'zi tartibga ham, baribir uch qo'yishingiz mumkin-da. O'tiribdi. Men bilan ham rosa qiynab yuborishda. Kim? Mehmonlar. Uyingizga mehmonlar keldimi? Yo'q, shunaqa paytda men undan ham battarroq boshlayman. Provokatsiyani undan ham battarroq gaplashishni boshlayman-da. Men bilan kelgandilarmi? Harflar to'g'ri aka. Maksimum provokatsiya. O'zimizdan ekansiz, ukam-da, vasha, aka, qarang, yurib bo'lmay qoldi, betlarda. Vasha, qarang, bilmayman, bular mashinadan oldin nima haydagan, bilmayman. Ahvol, aka, 10 so'm tashlash Toshkentga devor qila olmaymizmi? Aka, ular joyda emassiz-ku, misol uchun, qaqa ham ketmaydi shu pul, to'g'rimi? Choyxonadagilarga ayting, 10 so'm qilamiz, devor qilib olamiz, всё. Bularni 2 soatdan ortiqga hech kiritish kerak emas Toshkentga. Maksimum olib boraman-da, shunaqa ishontiraman, aka 5 minutdan keyin katta bobosi asli Toshkentdan emasligiga uzr so'radi.